Tushda yetmak o'simligi, kunduzni ko'rish. Ibn Sirin aytadiki, tushda o'zida yetmak o'simligini ko'p ekanligini ko'rsa, bemor bo'lishi va bemorligi uzoqqa cho'zilishi oqibat shifo topishni bildiradi. Kirmoni aytadiki, tushda yetmakdan iste'mol qilganini ko'rsa, ranju baloga giriftor bo'lishga ishoradir. Tushida yetmakni hidlaganini va aksirganini ko'rsa, hojati qiyinchilik bilan chiqishiga ishoradir. Tush ta'biri bashorat emas. Barcha narsani biluvchi yagona zot Allohdir. Ko'rgan tushlaringiz ta'birini bilmoqchimisiz? Unda kanalimizga obuna bo'ling va kunlik video lavhalarimizni o'tkazib yubormang.